Xalifa Umar ibn Xattob davrida musulmonlar sonining ortishi sababli Rasulullohning masjidlarini kengaytirishiga to'g'ri keldi. Buning uchun masjid atrofidagi yer va uylarni egalaridan sotib olish kerak edi. Masjidga qo'shni xonadon sohiblariga bu taklif ma'qul keldi. Biroq birgina kishi bunga rozi bo'lmadi. Bu Rasulullohning amakilari Abbos edi. U uyini sotishga rozi bo'lavermagach, Xalifa Umar unga taklif bilan chiqdi. "Ey Abbos, biz musulmonlar uchun masjid hududini kengaytirmoqchimiz. Agar uying uchun to'lanayotgan mablag' kamlik qilsa, uni ko'paytirishimiz mumkin," dedi. Shunda, "Bu yerlar menga tegishli. Uni qancha pul bersang ham sotmayman," dedi u. Xalifa chuqur o'yga toldi. Qoziga murojaat etishga qaror qildi. O'sha davrda Madinada fiqh ilmini yaxshi bilgan adolatli Ubay ibn Ka'b qozilik qilardi. Xalifa va Abbos qozining huzuriga keldilar. Umar gap boshladi. "Men davlat rahbari sifatida musulmonlarga yaxshilik istab katta pul evaziga Abbosning uyini masjidni kengaytirish uchun sotib olmoqchiman. Lekin u bunga rozi bo'lmayapti. Bu yerlar mening mulkim. Uni sotishni xohlamayman," dedi Abbos. Har ikki tomonni tinglagan qozi qarorini e'lon qildi. Birovga tegishli bo'lgan yerni boshqa birov kuch bilan tortib ola olmaydi. Hatto bu musulmonlarning manfaati uchun bo'lsa ham, Abbosning mulki o'zida qoladi. Xalifa ham yerni sotishga majbur qilishga haqqi yo'q, deya hukm qildi. Xalifa indamay qaytib keta boshladi. Shu payt Abbos qoziga: "Ey Ubay, chiqargan hukming kuchiga kirdimi?" dedi. "Ha, albatta, hech kim sening mulkingni kuch bilan tortib ola olmaydi. Hukm kuchga kirdi." Bu gaplarni eshitgan Abbos yig'ilganlarga qaradi. "Ey xaloyiq, meni eshiting. Bugundan boshlab masjid atrofidagi uyim va yerimni masjid uchun hadya qilaman," dedi. Ta'jubga tushgan Ubay ibn Ka'b: "Ey Abbos, hozirgina o'zing sotishga bosh tortayotgan eding. Endi esa uni tekinga berib yuboryapsan. Nima bo'ldi?" dedi. "Men bu ishimni insonning qadri islomda qanchalar ulug' ekanini isbotlash uchun qildim," deb javob beradi Abbos. Xulosa o'zingizdan, do'stlar. Hammaga assalomu alaykum, do'stlar. Sizlar bilan Shuhrat Musayev va ijtimoiy tarmoqdan tikka uxlatilgan ma'lumotlar, undan ham tashqari qog'ozga o'ralib, teplitsaga tiqilgan tanqidlar. Albatta, bu narsalarni qilishdan oldin adrenalin ichib olamiz. Adrenalin ichishdan maqsad yo'q tuhi paydo qilish, deydi. Hazil, albatta, adrenalinni reklamasiga pul to'lashmagan. Yaxshi narsa emas. Hozir spirtli ichimlik alomati beryapti. Qancha spirtli ichimlik iste'mol qilgandingiz? 2 yosh. Yaxshi xabarlardan bittasi, Milliy tiklanish demokratik partiyasi tonirovkani bekor qilish bo'yicha hukumatga taklif kiritmoqchi. Partiya tomonidan Vazirlar Mahkamasiga 646 sonli qaroriga tegishli o'zgartirish kiritish bo'yicha taklif tayyorlangan. Maladesh. Biz qanchadan beri shang'illayotimiz. Tonirovkani narxini tushiringlar yoki olib tashlanglar. Andazani oldinglar-yu, pulini unaqa qilmadinglar, chet elda tekin deb gapirayotimiz. Bizi partiyachilarga endi yetib borib qoldi. Bu xuddi ana bilasizlarmi, bir latifa bo'lardi-yu. Jiraf, quyon, yo'lbars, keyin buqa bitta yamaga tushib qolgandan keyin hamma och qoladi-da, och qolgandan keyin latifa etamiz. Kim kuldira olmasa o'shani yeymiz derkan. Shunda bir chekkadan latifani boshlashibdi. Quyon latifa etibdi. Latifa etgandan keyin hamma kularmishdi, jirafa kulmasmishdi. Quyon shunaqa xavotirda, o'tirarmish, vabshe kulmasmishdi. Shunda hamma latifa etib kuldiraman deb jirafani deb quyonni yeb qo'ydi. Oradan bir soat o'tsa jiraf qiqir-qiqir kularmishdi. Ha, desa boyagi quyonni etgan latifasi vabshe kulgili ekan deb qotib kularmish. Bu gapimdan ma'no shuki, bizni partiyachilarga kech bo'lsa ham yetib boryapti. Lekin hechdan ko'ra kech yaxshi deyishadi-ku. Maladis. Qapıda it qapdı, qatdı qapdı, qapdı qatdı. Qız qısqasa qız va qoşuşpasa qız va. Ümid tübütdi, tütdi, tübütdi, tütüb bitdi. Küsi küsiga küsi göstərdi. Küsi küsigə neçə küsi göstərdi. Küsini küsigə göstərkən küsigə bisiu. Hozirgi kunda banklardan kredit olish uchun, ya'ni 15%li kreditlar ajratilyapti. Bu kreditlar hukumat tomonidan tasdiqlangan ta'minotchilarga bo'lib berilgan. Ya'ni xoiminni faqat hukumat tayinlagan ta'minotchilar orqali siz kredit olsangiz bo'ladi. Mahsulot
ta'minotchiniki bo'lsa, sizga kredit ajratadi. Lekin hokimiyat tasdiqlamagan ta'minotchilardan siz hech narsa ola olmaysiz. Xullas, siz hokimiyat tasdiqlagan ta'minotchi bilan noiloj shartnoma tuzishga majbursiz va kredit chiqarib uning mahsulotini, chorva, mol va hokazo olishga majbursiz. Va o'sha mahsulot narxi bozornikidan kamida 2 barobar qimmat bo'lsa kerak. Sizda bitta yo'l qoladi, mahsulotni olmasdan pulni naqdlashtirish. Bunda ham albatta yutqizasiz, chunki kredit chiqqanidan keyin uning 15% ni ta'minotchiga berishga majbursiz. Aks holda bozor narxida juda ham qimmat bo'lgan o'sha mahsulotlarni olishga majbursiz. Mana shunday qilib, unisini tanlasangiz ham, bunisini tanlasangiz ham albatta yutqizasiz. Nega 15%? Sababi oddiy, 5% ta'minotchining, 5% bankirning va yana 5% esa ta'minotchilar ro'yxatini tasdiqlaganlarning haqqi. Vakolatli tashkilotlar ta'minotchi taklif qilayotgan mahsulot narxi va obnalichka masalasini jiddiy nazoratga olish kerak deb o'ylaymiz. Rostdir, emas hech nayrang, soyni soyga oqqani, el dardi senga bayram, soqqani qil, soqqani. Shu joyda nastroyeniyani ko'taramiz, azgina pinq etib bir 10%ga. Finlandiyada ommaviy korrupsiya mavjud emasligi va hech qachon bo'lmasligiga 5ta izoh. Birinchisi, finlar hashamatni xohlamaydilar. Lyuks bu axloqsizlar uchun o'rta asrlarning sharqona o'yin kulgusi xolos. Oltin hojatxonaga faqat nokas odamlar kirishi mumkin deb o'ylashargan. Ikkinchisi, finlar o'z oilalarini o'z xalqlarining boshqa a'zolari hisobiga boyitish, o'z xalqining nafratlanishiga olib kelishini bilishadi. Faqat xasislargina buni qilishadi derkan. Uchinchisi, finlar byudjetni, ya'ni milliy mablag'larni aralash, ularning farzandlari va nabiralariga nisbatan faqat nafrat qo'zg'atishni aniq tushunishadi. Chunki ular mamlakat yo'llari bo'ylab sayohat qilishadi va shu maktablarga o'qishadi. Faqat shafqatsiz odamgina o'z farzandlari va nabiralarini yomon ko'rishi mumkin. 4-tinchisi, finlar o'g'ri har doim qo'rqoq deb ishonishadi. U fosh bo'lishidan va jazodan qo'rqib yashaydi. Bunday odam ozod bo'la olmaydi. Bunday odam jamiyat nazaridan qoladi deyishargan. 5-inchisi, finlar bolalarini ko'ngliga qarashlari ular uchun juda zararli ekanligiga ishonishadi. Agar biror kishi hamma narsaga mustaqil ravishda erisha olmasa yoki hech bo'lmaganda qonuniy ravishda merosga ega bo'lsa yoki ta'lim orqali muvaffaqiyatga erishmasa, u o'zini yomon his qiladi. Faqat ahmoq o'z farzandlarining kelajagi uchun muammolarni tug'dirishi mumkin deb o'ylashar ekan. Xulosa sizdan. Men ham ko'z oldimdan allaqanday voqealar o'ta boshladi. Men ko'rgan narigi yurtda erkaklarni faqat bitta xotin olishga haqqi bor ekan. Qani edi bizning yurtimizda ham eng kam ish haqqi oddiy ishchi uchun 500 dollarga yetsa. Senatning yalpi majlisida tashqi ishlar vaziri Abdulaziz Kamilov tomonidan yurtdoshlarimizning og'riqli muammolari masalasi aytildi. Migrantlar haqida, muhojirlar haqida bir haqiqatlar aytildi. Muammo nimada? Muammo ishsizlik, muammo oylik maoshi yaxshi bo'lmagan ish o'rinlarining yo'qligi, muammo ish kuchiga to'lanadigan oylik maoshlarni o'ta pastligi, muammo kerakli ishchi o'rinlarini amaliy yo'qligi, muammo chet eldagi muhojirotdagi yurtdoshlarimizning ko'pchiligini ayanchli ahvoldaligi. Juda dolzarb muammolar ko'tarildi. Qani edi bizning yurtimizda ham eng kam ish haqqi oddiy ishchi uchun 500 dollarga yetsa-yu, yurtdoshlarimiz o'zga yurtga ketmay sarson bo'lmasalar qani edi? Qani edi olayotgan pulimizga yarasha market va bozorlarda oziq-ovqat, turli mahsulotlar narxi stabilni me'yorda bo'lsa, imkon bormi shunday chiroyli hayot oddiy insonlarimiz uchun yaratishni? Debdilar tashqi ishlar vaziri. Endi men nima deyman? Hammamiz gapiramiz. Hammamiz quruq gapiramiz. Lekin biz rahbarlardan nima kutamiz? Quruq gap emas. Albatta harakatda o'sha narsani qilish uchun sizlar rahbarsizlar. Biz o'shnaqa darajaga yetishimiz uchun sizlar harakat qilishingiz kerak. Oddiy xalq sizlarni saylab, sizlarga ovoz berib, sizlarni qo'llab-quvvatlab, ura ura paxta paxta chapay chapay qilib turgan bir paytda sizlar yana ham shijoatli harakat qilib, o'sha 500 dollarga yetkazishingiz kerak deb o'ylayman. Bo'lmasam bilmadim endi. Bu ham xayollarga men ham o'zi ishonmay qo'yganman.
Kundan kunga miyam ishlamay, kallam aylanmay qolyapti. Faqat quruq gaplarni eshitib, miyam tormozlashib qolyapti. Deydigan bo'lib qolamiz bu kechda. Iltimos, rahmat shu gaplarni gapirganingiz uchun. Joningiz omon bo'lsin. Sizga yoshingizga yosh, umringizga umr qo'shilishini tilab qolamiz. Ishlaringizga faqat rivoj. Вообще молодец siz uchun. Вообще молодец. Deputatlar sanitariya epidemiologiya mas'ullarini o'z vazifasiga noloyiq deb topdilar. Biz qachon edi noloyiq topganimiz? Televideniyada ham gapirardik. Aytolmadim. Hashtag ko'ra kech yaxshi. Xalq deputatlari Toshkent shahar kengashining sanoat, transport, qurilish, aloqa va aholiga xizmatlar ko'rsatish masalalari bo'yicha doimiy komissiya tashabbusi bilan o'tkazilgan sessiyada poytaxtdagi pandemik vaziyat atroflicha muhokama qilindi. Toshkent sanitariya epidemiologiya nazorati boshqarmasi boshlig'i Bekzod Adilov, sanitariya osoyishtalik markazi rahbari Malika Qudratxo'jayevalar hisoboti eshitilgan sessiyada 15-iyul kuni prezidentimiz raisligida o'tgan video selektor yig'ilishidan keyin poytaxtda pandemiya bilan bog'liq vaziyatni o'nglash uchun qanday ishlar amalga oshirildi degan savolga javob izlandi. Ammo javob haligacha topilgani yo'q. Chunki hech kim hech narsaga javob bergani yo'q. Bu ishni yana davom ettirishadi. Ja bo'lmasa, o'lgan sherlik xomsi go'ridan tiriltirib, hamma narsani aniqlashga harakat qilib ko'rishadi. O'zingni bekorga fido qilyapsan, baribir hech kim yetmaydi buni qadriga. Endi nima deya olaman? Biz gapiramiz-da, ilojimiz yo'q. Bu narsalarni biz ko'rib turibmiz. Yillar davomida har bir O'zbekiston fuqarosi bu ses nimaligini juda yaxshi bilib bo'lgan. 26 yil tarakanga hammayoqni bostirib, mana endi shu karantin davrida puf etishdi, yarqirab ketishdi. Mayli, hammasi emas. Yana aytaman, orasida yaxshi insonlar bor. Haqiqatan ham fidoiy mehnat qilayotgan oddiy ishchilardan rahbarlarigacha bor. Lekin haqiqatan ham milliardlarni talon-toroj qilayotgan bu umuman kerak emas tashkilotda nima qilsa bo'ladi? Yo, kerakdir balki, qay ma'lum bir miqdorda kerakdir. Chunki oldindan bilamiz-da, qatti kafe, sartaroshxona, somsaxona nima ochilmasin, ba'zi bir poraxo'r, yeb to'ymas, yalabam to'ymas, hidlabam to'ymaslar borib soqa qilishardi. Ayniqsa siz. Xullas, Sherlik Holmes'i murdasini topganga $500 e'lon qilishibdi, tiriltirib borib hamma narsani qidiruv qilib topishmoqchi. Asli bir narsani o'ylayman-u, boshqasini gapirib yuboraman. Buni tushunaman-u, o'zimni to'xtata olmayman. Toshkent shahri Chilonzor tumani 36 million so'mdan ortiq ishsizlik nafaqasi talon-taroj qilindi. Bosh prokuratura huzuridagi departamentning Chilonzor tumani bo'limi tomonidan o'tkazilgan tergovga qadar tekshiruvda KH MFY raisi NR tuman aholi bandligiga ko'maklashish markazi inspektori AR bilan oldindan til biriktirib, markazga ish so'rab murojaat qilmagan va ishsizlar ro'yxatiga kiritilmagan 26 nafar fuqarolarning jamoat ishlariga jalb etilganligi haqida soxta hujjatlar tuzish orqali jami 36 million so'm byudjet mablag'lari talon-taroj qilinganligi aniqlangan. Xullas, 167-chi modda 2-chi qismi, 209-chi modda 1-chi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Bu yangilik emas. Biz ko'nikib ketdik. Olinglar, soqqani yenglar. Tanimayman. Manda 35 ming. Manda ham 35 ming. Ular 100 ming deyaptimi? 100 ming deyapti, ular javobdimi shu? Javobdimi hech qayerda bizdan bo'ynimizga qo'yishyaptimi? Andijon davlat universiteti dotsenti Milliy gvardiyaga ishga kirish uchun $1,500 berasan deb $1,500 talab qilgan va uni bir pasda ushlashgan. Molodets. Mana hattabi shunaqa narsalarga odam quvonib turadi-da. Ora chora kimlardir uxlatayotganini, kimlardir yeyotganini va hokazolarni eshitib turibmiz. Faqat ismlari ham to'liq aytilmaydi, shunisi chatoq. Qanaqadir ani, yo FX yoki TP. Bizaga iltimos ko'rsatinglar, kim ular? Kim mashi bizni xalqimizni pulini yeb, jig'ildoniga tiqib, bolalarga harom yediriyotganini bizaga nagladni ko'rsatinglar. Biz ko'rib turaylik shularni, turish-turmishinga deb qarg'ab turaylik. U ham mayli, bor yo'g'i bir necha qurilishda 2.5 milliard so'm talon-taroj qilindi. Soqqani qilinglar. Dacha quringlar. Kimga zarar bo'lsa, olib qo'llaringlar qancha bo'lsa, behijolat.
Qo'rqmay ishlatinglar, ta'sirroq. Qurilish haqida gap ketsa, odamlar talon-torojliklarni tushunayotgani bejiz emas. Chunki qurilayotgan ayrim uy-joylarning sifati talabga javob bermasligi ayni haqiqat. Xullas, Sirdaryo Oqoltinda va boshqa-boshqa joylarda shuncha pulni yevorishibdi. 2.5 milliard so'm, 250 ming dollar. 250 ming dollarga nima qilsa bo'ladi? Chorvadan ikkita normalni dacha olsa bo'ladi, bitta taxta olsa bo'ladi, Toshkentdagi uy polni limon qolsa bo'ladi, keyin bir ikkisi yana jitu qolib qoladi. Ular ham bilan pul deb gaplashar, balki hamma narsa pul bilan o'lchanmas, lekin aqcha bo'lmasa hech kim ham yasholmas. Orzu havas ko'p, yashash yaxshi. Kolxozdagi bizni birratlagan yangilikni eshitmayotdik. Rais buvaga kuni kecha svejiy skepti. Hech kimga sir emas, kolxozimizda karantinda ehtiyojmandlarga pul tarqatish orqasidan juda ko'p mashmashalar, firibgarliklar sodir bo'ldi. Bu bo'lishda davom etmoqda. Shuni rostdan ham bo'yinning davomini ishlatib, tinchgina plastik kartaga tashlab berish amaliyotini qo'llasa bo'lardi-yu. Nechanchi asrda yashayapmiz o'zi? Karantinda odamlarni to'plab ura-ura qilish shartmi? Shunda ayrim haromliqmi? Amaldorlar mabodo pul o'marsa ham bank orqali bemalol isboti bilan aniqlash mumkin bo'lardi. Rais bo'lan eksklyuziv. Akajon, iltimos. Nima akajon? Senmiding yaxshi o'lik? Senmiding? Akajon, iltimos. Senmiding shu o'lik? Bizni eshitadigan mas'ullar ham bor. Men ommaviy axborot vositalari xodimlariga yana bir marta minnatdorchilik bildirmoqchiman. Agar tanqidlar bo'lmasa, biz yaxshi ishlamagan bo'lardik. Tanqidlar bor ekan, bizning ishimizda sal-pal siljish bo'lyapti. Shuning uchun ulardan xafa bo'lmasdan tanqidlarni to'g'ri qabul qilib, ular bilan hamkorlikda, ya'ni tizimli ishlashni iltimos qilaman deb Tanzila Norboyeva, Senat raisi aytibdilar. Shu ayolga bitta respekt bo'lsin. Men bilmayman, lekin Tanzila Norboyevaga paxta qo'yibdi demanglar-ku. Naq yaxshi ishlar qilib turadi, yaxshi gaplar gapirib turadi. Bizning hozirgi hukumatdagi nima desam ekan, shijoati bor insonlardan biri deb hisoblayman. Sizga ham bitta vashimala desam bo'lsinmi? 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 Mayli. Vashimala des. O'rtoqlar, yana bitta ochko'z, yana bitta yeb to'ymas, yalab to'ymas va bizni pulimizni yeyishda davom etayotgan haromxo'rlar. Bekobod tumanida MFR raisi mahallada yashamaydigan va nafaqaga muhtoj bo'lmagan 26 nafar fuqarolarga jami 101 million so'm nafaqa pullari tayinlab, shundan 31,5 million so'mi fuqarolarga asossiz to'lab bergan. O'rganishlar davomida 69 million 900 ming so'mlik byudjet mablag'lari talon-toroj qilinishi oldi olingan. Chilonzor tumanida MFR raisi va tuman aholi bandligi ko'maklashish markazi inspektori til biriktirib, soxta hujjatlar tuzish orqali jami 32 million 200 ming so'm byudjet mablag'ini talon-toroj qilishgan. Odamlarning hayotida davlatning aralashuvi kamayishi o'rniga ko'payib borishi, hukumat ixchamlashish o'rniga bo'yiga va eniga o'sib borishi, yangidan yangi korrupsiya va talon-toroj yo'llari kashf etilaveradi. Ijtimoiy himoyaga muhtoj shaxs va oilalarni aniqlash va ularga moddiy ta'minot ajratishda inson omili juda kam bo'lish kerak. Mazkur toifaga mablag'lar tarqatilishida jamoatchilik nazorati ta'minlanib, barchasi ochiq va shaffof bo'lishi lozim. Qisqa qilib aytganda, mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi tugatilib, uning vazifalari bilan haqiqatda nodavlat bo'lgan va fuqarolar o'zini o'zi boshqaradigan tashkilotlar tashkil etish kerak deb yoz qoldirishdi. Tushunmayman. Bilishadi, shu haromxo'rlar ko'p. Haqiqatdan ham pulni yeyotganlar ko'p. O'sha narsani oldini olish imkoniyati bor-ku. Boyagidek mana o'sha pullarni men deb tarqatmasdan plastikka o'tkazib bersa bo'lardi. Bu ham bir variant. Prosta biz hammamiz faqat davlat, davlatga, davlatda yoki davlatdan ayb qidiradigan bo'lib qoldik, lekin ishoninglar, korrupsiya bor-ku, pastda ko'proq. Ya'ni mana mashinaqa mahalla yoki qanaqadir tashkilotlar, boshqalar, yo'q-yo'qlarda juda ko'p. Oddiy o'sha doktor qabullarida, aptekalarimizda, u yoqda, bu yoqda, hamma yoqda haromxo'rlik ko'payib ketgan. Juda ko'payib ketgan. A biz bo'lsa hammamiz tepaga qarab tosh otaveramiz. Yo'q, avvalambor korrupsiya o'zimizdan boshlanadi. Qayoqqadir ishga kirish uchun pul beramiz. Qaysidir ishimizni bitirish uchun pul beramiz. Militsiyachilarni bir xillar oladi, bir xillar olmaydi-yu, lekin to'xtatib qolsa pul berib ketamiz. Bu ham korrupsiya.
korrupsiyani achagini o'zimizdan boshlab qidirishimiz kerak. Biz to'xtatsak, berishi. Keyin sekin-sekin olish ham kamayadi. Bu meni shaxsiy fikrim, noto'g'ri tushunmaysizlar. Men hech narsani tushunmadim. Bir chidadim. Hech narsa gapirmadim. Xafa qilib qo'ymay deb. Ikki chidadim. Yana xafa qilib qo'ymay deb sizlarga so'rayman. Ну, уч қизлар, это уже перебор. Это уже перебор, қизлар. Агар гапларин бўлса, анита ўтиб. Мани кўзимга қараб гапиринглар. Чунган бўлсангиз, хайр. Очлик бу сўз фақр, камбағал сўзларига синоним деб биламдим. Адашман. Бу еб тўймас амалдорларнинг ўзи ёққан, ўзи эккан, ҳаттоки бизни юртда tarakallarga qarshi kurashuvchi kuchlar virus ortidan xalqning pullarini bo'g'oziga to'ldirmoqdalar. Mani gapim tushunganlar chunda, tushunmaganlar yo'q. Lekin tushuntirishga harakat qilaman. Ochlik deganda ochopatli faqat tepada, o'rtada, pastda emas, ochopatli hamma yerda bor. Imkoniyat topdi deguncha och ko'zlik, haligi ichidagi davay, ye deb turadi-da. Pulni ham yesa bo'ladi, ovqatni ham yesa bo'ladi, hamma narsani yesa bo'ladi. Yeyish stili bor, turi bor, toifasi bor. Xullas, mashina qilib, mashinchi bo'lib ketdi. Holat qanday boshlangani va qanday yakunlangani haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lish uchun xodimning body kamerasidagi yozuvlar ham ommaga taqdim qilinsa, maqsadga muvofiq bo'lardi. Termiz shahrida Baltika yonida bo'lgan holat ekan. Demak, sariq Matiz haydovchisi qoidani buzgan. Ammo 75D568L davlat raqami belgili oq Lamborghini boshqarayotgan shaxschi, YPX GAI xodimichi. Umuman olganda rolikda ko'rinib turganidek, barcha qoida buzarlarga chora ko'riladimikan yoki faqat haydovchilagami? Pagulli bratli yomonda. Bir xil payt 5 ketib qolaman, qarang. Titanik. Titanik mashinada laboyga vino yopishibdilar, ketdilar. Qoyil qoraman deb bir xil payt bor-ku duxga ham. Yo, na fikringi bor? Yopishib olib o'sha joyga qo'yib yuboringlar, nomerini bilasizlar, uyiga tekis borurasizlar. Tushunmayman baribir, tushunmayman. O'rtoqli qo'lni oyog'ini ishlatishdan oldin boshni ishlatish kerak edi, bekorga aytilmagan. No, baribir prikolli video bo'libdi. Mast ahvolida IB xodimi eri Rossiyaga ishlash uchun ketgan ayolning uyidan chiqib kelayotgani videoga tushirilgan va ijtimoiy tarmoqlarga joylashtirilgan. Aytishlaricha, ushbu holat yuzasidan tegishli joylarga murojaat qilingan, ammo natija bo'lmagan. Voqea Farg'ona viloyati Furqat tumani Begobod qishlog'ida bo'lganligi aytilmoqda. Vakolatli tashkilotlar holatni nazoratga olib, tegishli chora ko'rishlarga umid qilamiz, deb videoni tomosha qilinglar. Yo'qmi? Nima bo'lish kerak? O'chiring, o'chiring. Kirmaydi. Turish etdi. Nima bo'lish kerak? Shirtaman men. Nima bo'lish kerak? Nima qilish kerak? Nima qilish kerak? Nima qilib chiqyapsan? Ko'rdingizmi? Ha, voy ko'rdingiz. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Kecha ko'rdim. Bo'ldi. Bo'ldi. Siz ana odamsiz. Tushunmadim. Siz xalq ustidasiz. Yolvarch odamsiz. Nima qilyapsan? Ya soat bo'lgan yo'q hali. Ye, mashinangni qo'yib kelganingizcha bilasiz. Bu soatni uyda ichdingizmi? Bo'ldimi? Svetga qondisyon bilan. Nima bo'lyapti? Hech narsa bo'lgan yo'q. Qandish narsa bo'lmaydi. Svet yo'qdi-ku o'sha sentalar. Ko'rdingiz eshitdi turdi. Men shu joyda bilasizlarmi, bu videoga qanaqa izoh bera olaman. Endi shaxsiy fikr gumon imondan ayiradi. Biz gumon qilmaymiz, prosta gipoteza tuzamiz. Haligi ayolni yeri Rossiyada 1 yildan beri uyda hech kim yo'q. Ha, ko'chada sekin ko'zga ko'z tushgan, shun bilan sekin g'onajin ko'zini qilgan buqa arqonni uzib kechasi uyga kelgan. Va nima bo'lganini
kechqurun soat 21:00 da oqshom ertaklarida ko'rasizlar. Rostdan ham de o'rtalik kulgilidi. Endi birinchi o'chirda musulmon ayol eriga xiyonat qilishini o'zi bu bilasizlarmi? Yer va osmonni larzaga soladigan narsa-da. Endi u yoqda ichkarida nima bo'lganini biz bilmaymiz-ku. Lekin Melisa Bradutda bir nima chiqqan. Ha, pagonli brat. Sizda kala asli qolgan hamma pagonli bratlarni parod qilib o'tiribdi. He, uyalinglar-ya azgina. Birov xotinini oldiga kechasi uyiga kirishga. Ayolublu otchen, kalendari otmetchen. Сегодня не простой день. Мой девушки день рождения. Мой девушки день рождения. Qibray hokimiyatidagi oldingi xotin-qizlar qo'mitasi sobiq raisi, hozirgi kunda Saxovat va ko'mak mahalla raislari xodimi Saodat Salohiddinova xalqqa hech qanaqa yordam bermay, xalqimizning noroziligini keltirib chiqarib, davlatimizdan juda katta oylik olib, xalq dardini o'ylamay, o'z kabinetidan chiqmay, telefonga javob bermay, yordamga muhtoj ayollarga haligacha hech qanaqa yordam bermagan. Doim otangga bor, onangga bor, quruq gap. Bunaqa insonlar davlat organida ishlamasin. Bu hurmatli prezidentimiz hozirgi xalqni rozi qilish kerak deb har kuni chiqish qiladilar. Bular esa o'z bilganini qiladilar. Bularni ishdan olish kerak. Hozirgi kunda xalq davlat organiga emas, davlat organ xodimlari xalq oldiga borib, ularni qiynab kelayotgan ishlarni hal qilish kerak. Hurmat bilan Qibray tumani xalq deputati Olim Sulaymonov. Shu biratni taniyman-da, deputat. Ular mahalliy deputat bo'lsalar ham bor-ku. Mujikda emas. Shinnan jigarini shinnan sug'urib oladigan-da. Xuddi shu biratimizdan yana eksklyuziv. Bizning banklarimizda chirib yotgan pullarni ishlatish haqida. Bu qoplab yotgan Milliy bankda qoplab yotgan pulimizni nima kerak bor? Buni ishlatish kerak. Lubboy tadbirkor kambag'alchilikdan chiqarish uchun lubboy odamga joy qurilishi, sartaroshxona ochsa ham yer kerak, yer cho'ziladi yillab. Ish boshlash uchun kredit kerak, kredit cho'ziladi. Bu pulni mog'allatin nima kerak bor? Olim yonaga sizga ham gap yo'qdi. Mash siz uchun. Hayot saboqlari. Bugun qozilarga toza va halol ishlashi uchun zarur darajada maosh berilayotgan bo'lsa-da, ayrim ijtimoiy adolatni unutgan qozilar hokimning qaroriga muvofiq hukm chiqarmoqda. Balkim sud raisining vazifasini shahar va tuman hokimliklariga yuklab, qonunchilikni hayotga moslashtirish kerakdir degan shunda odamlar hokimni mutlaqlikka ko'nikib, qog'ozdagi adolatni izlab yurmagan bo'lar edi. Xuddi Diagon kunduzi fanar yoqib, inson zotini izlab topolmaganiday. Bu endi gap hammaga emas. Haqiqatan ham hozirgi kunda shunaqa ishlab o'tib turibdi. Ya'ni odamlar suddan adolat qidirib, ba'zi bir haromxo'rlar tepasida turadi-da, adolatni topolmay sarson bo'ladi. Uylarini olib qo'yishadi, ko'chada qoldirishadi va hokazo hokazo. Bunaqa narsalarni juda ko'p ko'rdik. Juda ko'p ko'rdik. Lekin Alloh insof bermaguncha bu narsalarni to'xtatish qiyin. Insof bersin, insof bersin, insof bersin deb qolamiz. Kadastr tizimida tozalash, lavozimni suiiste'mol qilgan rahbarlar bahridan o'tilyapti. Yer resurslari, geodeziya, kartografiya va davlat kadastri davlat qo'mitasi raisining birinchi o'rinbosari To'lqin Abdullayev sohada korrupsiya va byurokratiya kuchayib ketganini tan oldi. Mahalla gazetasi 6-avgust. Tan olish kerak, sohada to'planib qolgan muammolar yetarlicha. Ayni jihatdan tizimni jiddiy isloq qilish boshlandi. Shaffoflikni ta'minlash, poraxo'rlik, byurokratik holatlarga chek qo'yish maqsadida tizim to'liq elektronlashishga katta e'tibor qaratilyapti, dedi T. Abdullayev. Qayd etilishicha, murojaatlarni o'rganish jarayonida lavozimni suiiste'mol qilayotgan rahbar va xodimlar lavozimidan ozod etilyapti. Undan ham tashqari, bir eslasanglar, mana o'tgan, ya'ni 10 yillikka orqaga qaytamiz. 10 yillik, 7 yillik, 8 yilliklarga orqaga qaytsak, biz bilamizki, o'sha paytda bemalol kadastrchilar bilan gaplashib, odamlar yerli oldi, boshqa qildi. Ya'ni hokimiyatga borib murojaat qiladi, kadastrchilar ko'rsatgan yerni borib o'lchab beradi, olaveradi. Soqqasini to'lavorsa hisob.
U narsalar juda ko'p bo'ldi, lekin o'shandan keyin mana o'tgan yilga nazar soramiz yoki shu yilni boshlariga nazar soramiz, juda ham ko'p insonlarni hujjati bo'lsa ham, ya'ni o'sha paytda kadastrchilar qilgan noqonuniy ishlar uchun hozirgi kunda yashab kelayotgan hamma hujjati bor odamlarni uyini buzishgacha borishdi. Aslida o'sha yerdan foydalanayotgan oddiy odam xalq bo'lsa, endi buni hokimiyatga chiqib murojaat qilib kadastrchi unga yerni o'lchab bergan bo'lsa, ayb kimda? Oddiy o'sha yerda joy qilib yashagan odamdami yoki haligi kadastrchi bilan hokimiyatdami? O'zingizlar yaxshilab chuqurroq fikrlanglar. Oddiy odamlarni uyini buzib, dabdalasini chiqargandan foyda yo'q. Yana oddiy odamlardan shikoyatlarga ozgina urg'u berib o'tib ketamiz. Muhtaram, vashshi qadrli, voy mani akaonlarim deb ashli etoradigan taksist bratlar, narxi ozgina tushiringlar. Bilaman, sizlarga ham 10 so'm emas, tipa, no, odamlarga ham 10 so'm emas. Sizlar ham mashinalar bor, bir nima qilib turibsizlar. Mashinasi yo'li qiynalib qotdi. Narxi tushiringlar. Tushiringlar, ozgina insof qilinglar, hammamiz bir insonmiz, musulmonmiz. Kelinglar, mirni idrusha jiddiy lapult, xuddi shunaqa qilinglar, tushiringlar narxlarni, ozgina insof qilinglar. Oddiy odamlar prost qiynalib qolyapti. Общественный transport yo'ligini hisobiga odamlar taksida yurishga majbur, lekin taksini narxini eshitsa, meni ham sochimga oqila tushib ketyapti. Dahshat. Taksi kerak ekan? Ha, kerak. Kuchtirey, hozir keladi. Hoji Muin Azroilmi, soliqchimi? 1924-yil. Zamonamiz qiziq bir zamon bo'ldi. Kunda bir zakon, soatda bir xil qonun chiqayotibdir. Magar Nikolay vaqtida bizdan biron noshukurlik o'tgan ekanmikan? Bu kun Haq taolo bolshevik degan bir toifa mahluqni boshimizga musallat qildi. Dunyo tavba qildim, yana o'zing bilasan, mulk o'zingniki, nima xohlasang qilmoqqa qodirsan. Qaysi kun bozorga chiqqan edim. Do'kondorlarning sho'ri qisqon ekan. Bir vaqt soliqchi kelayaptir degan so'z ovoza bo'lib qoldi. Taqur-tuqur, shaqir-shuqur do'konlar yopildi. Xalq har tomonga pishakni ko'rgan sichqondek qochaverdi. Salla jomasini o'g'irlatgan, nosqudusni yo'qotgan va kovushini yitirganlarning soni yo'q edi. Ko'chalarda sovuq suv sotib yurgan bolalar ham qochib yashirindilar. Hatto gadoylar ham soliqdan qo'rqib qochdilar. Bu mahsharaslar hodisani ko'rib, men ham la havlani o'qidim. Ko'nglimga vahima tushdi. Tezroq o'zimni bir chetga oldim. Endi bozorga chiqishga ham yuragim qolmadi. Mumkin bo'lsa, bundan keyin uyginamda 5 vaqt namozimni o'qib yotay deyman. Rivoyat. Qattiq sovuq tushganda podshoh qasriga qaytdi. Ko'zlari yupun kiyimdagi qari soqchiga tushdi. Podshoh unga yaqinlashib, "Sovuq qotyapsanmi?" dedi. Soqchi, "Sovuq qotyapman, lekin na iloj, issiq kiyimlarim shu" dedi. "Chidashdan o'zga choram yo'q" dedi. Podshoh, "Hozir qasrga kiraman, xizmatkorlardan biriga tayinlayman. Senga issiq kiyim olib chiqib kelishadi." Soqchi podshohning va'dasidan xursand bo'ldi. Ammo biroq podshoh qasrga kirishi bilan va'dasini unutdi. Ertasi kuni tongda soqchini jonsiz holda topdi. Uning yonida qog'oz, titroq qo'llar bilan yozilgani ko'rinib turgan xat. Unda, "Ey shoh, har kecha qattiq sovuqlarga bardosh berardim, lekin sening issiq kiyimlarni va'da berishing quvvatimni sug'urib oldi. Meni o'ldirdi" deb yozilgandi. Qissadan oladigan hissamiz shuki, ko'pchilik sizni va'dalariga ishontirib, qiyin kunlarda o'z va'dalarini unutishadi. O'shanda qani edi shular umid bermasaydi, umidsiz tashlab qo'yadigan zot bilan xoli qolsaydim dedi. O'shanda qani edi shular umid bermasa-da, umidsiz tashlab qo'ymaydigan zot bilan xoli qolsaydim deysiz. Odamlarga uddasidan chiqmasangiz umid bermang. Ularni kimdan umid so'rashni bilishsa, qiyinchilik yo'lida kurash bilan chiqib keta olishadi. Internetdan olingan. Xullas, mana o'rtoqlar, ijtimoiy tarmoqdan qilib xulatilgan ma'lumotlar, bir-biridan qizg'in salafanga o'ralgan tanqidlar va asosiysi vijdonimizga azgina iymon qo'shadigan rivoyatlar bilan sizlarni Qizil hududda yoppasiga 10-sonida tanishtirdim. Albatta, bizni quvvatlagan videolarga sizlarga
Albatta bizni quvvatlagan videolar sizlarga ma'qul bo'lyapti degan umiddaman. Xullas o'rtoqlar, ko'rishganda ko'rishguncha. Voy mana, aka xonlarim.